Uni boplab kelibsiz a? Amak ilgari tosh yurgan ekansiz-da. 12 o'tuvchi tushamiz ustiga hozir. Boplabsiz. Ketdim aka, assalomu alaykum aziz Ganlan skuter ishqibozlari, aziz aka-ukalar, yurtdoshlar. Sizlar bugun zo'r tushar mana Priamoy Ganlan do'konimizda har doim videoni olib bormoqdamiz. Azizlar, skidkaga tushgan mana bunday 1,5 tonnalik kabinali motorolimiz, albatta Rishtonga o'z egasini topdi akalar. Atiga 3 dona edi, 2 dona qoldi, shoshilinglar. Narxini aytib o'tamiz. Avvalambor birinchi narx aytamiz $1000. $1800 sotilgan skuterimiz $1000 ga chegirma bilan skidka bilan qo'yilgan akalar. 2000 motor miyi 58 akmdan 6 ta yangi patcha qo'yib berdi akalarning ko'zini oldida. Temperatura kuluvchi, zatni kamera, ventilyator, pechka mechi hamma yo'q ishlaydi. Faqat ayblari faralar sarg'aygan, kraskalari ko'chgan aka. 1,5 yil 2 yil sotilmay qolgan skuterimiz, qolgan joyga shikast yetmagan, lekin tashqi ko'rinishida ozgina kraskalari ko'chgan joylari bor. Shoshilib qolamiz. 2 dona qolgan shu chegirmaga tushgan skuterimiz $1800, 1,5 tonna kabinali skuterimiz $1000 ga baraka bo'lyapti va aka Rishtonli akamiz oldi. Rishtonli akamizga nasib qilsin, yaxshi kunlarga minsin. Mana shunday skuterlar, bunaqa yangisi kerak deysizmi, tiniq, to'rt g'ildiraklisimi, benzinlisimi, hammasi bizning Ganlan do'konimizda topiladi akalar. Bort razmerlari juda ham ilgari hammasidan farq qiladigan 1.32 metrlik bo'ladi. Qo'sh rama, qo'sh risol, qo'sh amortizator va 5 tali palovoz diskalar bilan jihozlangan baquvvat 1,5 tonnalik kabinali motorimiz $1000. Kimga qiziq bo'lsa, like, podpiska bo'lib kommentariyada fikringizni qoldiring azizlar. Mokri ranglarda BMW rollar qo'yib qo'yganmiz. Bokovoy salonlari o'ta chotki holatda avtomat korobka hisoblanadi. Albatta, manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Dang'ar tumanida joylashgan. Bizda hech qanday bo'lib to'lash, halol nasiya savdo, kredit yo'q akalar. Faqat naqd pulga arzonlashtirilgan, qo'ldan kelgancha arzonlashgan narxda bo'ladi. Mana shunday mahsulotlar hammasi azizlar sizlar uchun. Kimga shunday mahsulot kerak bo'lsa, aloqaga chiqarsa, nomerlarni pastda chiroyli qilib yozib qo'yganmiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Rishtonli akamiz ikki og'iz suhbatni olamiz. Aka, ikki og'iz gapirib boramiz. Mikrofon qani edi, Samarjon aka? Mikrofonda kimga tutaman-da men? Aka. Sizga yoqdimi mahsulot? Bizga yoqdi, yaxshi. Narxlari ham o'sha $1000 ga aytilgan bahoga baraka bo'ldi, aka. Rahmat, Xudo xohlasa zo'r. Lekin nasib qilsin aka. Yaxshi kunlarga ehtiyot qilib, mazza qilib yuring. Qutlug' bo'lsin aka. Qutlug' bo'lsin aka. Harakatini sog' bo'lsin. Yaxshi kunlar. Albatta videomiz shu yerda yakunlaymiz. Mahsulot moshina yukuladik. Tog'amiz o'zlari Rishtondan kelgan Shopir tog'amizga chiroyli qilib yog'ochlar olib ketdi, o'rnashtirib tuzatib boramiz. Akalar hammalar sog' bo'lasizlar. Rahmat.